Rollo shtor jalyuzilari ilinmoqda. Ikkita qavatdan iborat. Birinchi qismi naqsh, ikkinchi qismi esa quyoshni qaytaradigan qismdan iborat. Siz hozir xonaning rangiga moslangan jalyuzini ko'rib turibsiz. Agar sizning xonadoningizdagi ranglar boshqacharoq bo'lsa, boshqa variantlarimiz ham hozirgi paytda mavjud. Chunki bularning hammasi yangi keltirilgan kolleksiyadan, aziz do'stlar. Rollo shtor jalyuzilari Turkiyadan keltiriladi. Razmerni o'lchab ketishimiz, uni olib borib berishimiz va hamda o'rnatib berishimiz ham mutlaqo bepul. Rollo shtor jalyuzilari ilinmoqda. Ikkita qavatdan iborat. Birinchi qismi naqsh, ikkinchi qismi esa quyoshni qaytaradigan qismdan iborat. Siz hozir xonaning rangiga moslangan jalyuzini ko'rib turibsiz. Agar sizning xonadoningizdagi ranglar boshqacharoq bo'lsa, boshqa variantlarimiz ham hozirgi paytda mavjud. Chunki bularning hammasi yangi keltirilgan kolleksiyadan, aziz do'stlar. Rollo shtor jalyuzilari Turkiyadan keltiriladi. Razmerni o'lchab ketishimiz, uni olib borib berishimiz va hamda o'rnatib berishimiz ham mutlaqo bepul.